Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Bugun sizlar bilan ingliz tilida ko'p o'rganuvchilarni chalg'itadigan va qiynaydigan complex object mavzusi bilan tanishamiz, ya'ni to infinitive, gerund, bare infinitive. Bu mavzuda har kim har xil ataydi. Ba'zilar tushunishga qiynaladi, qaysi holatda qaysi birini ishlatishga ikkilanishadi. Buni sababi o'rganish kerak bo'lgan detallar ko'pligida va uni tartib bilan tushuntirilmaganligida. Hozir sizlarga shu Level Gate kitobimiz orqali tartib bilan tushunishga harakat qilamiz. Demak, bu mavzu o'zi bizga nimaga kerak? Mohiyatini tushunishdan boshlasak. Mana u yozilgan batafsil, yana pauza qilib video davomida bemalol batafsil o'qib chiqishga harakat qiling, yaxshiroq tushunish uchun. O'zbek tilidagi men sayohat qilishni xohlayman. Ular yordam berish uchun kelishdi. U kitob o'qishni yaxshi ko'radi, gaplarni ingliz tilida ayta olishni xohlaysizmi? Ya'ni mana mohiyatini tushunyapmiz. Sayohat qilishni xohlayman, yordam berish uchun, kitob o'qish degan masalalarda ingliz tilida ifodalash uchun kerak bo'ladigan grammatikamiz hisoblanadi. O'zbek tilidagi harakat nomi desak bo'ladi. Ya'ni harakatning nomi. O'z oti bilan aytyapti, harakatning oti. Misol uchun aytaylik, kitob o'qimoq bu harakat bo'lsa, shuni ot qilib aytish. O'qish, kitob o'qish deb aytish bizda shu complex object mavzusiga to'g'ri keladi. Kimlardir tushunishi uchun aytaylik, gapda ikkita fe'l qatnashish deb aytsa ham bo'ladi. Gapda ikkita fe'l ishlatmoqchi bo'lsangiz, shu mavzu qoidasiga ko'ra ishlatishingiz kerak. Ya'ni misol uchun u futbol o'ynashni yaxshi ko'radi bo'lsa, ham yaxshi ko'rmoq, ham futbol o'ynamoq degan ikkita fe'l qatnashyapti. Shuni grammatikasi qanaqa bo'ladi ingliz tilida degan savolga ham javob beradi desa bo'ladi. Shunaqa. Mana misol uchun oldin odatiy sodda gaplarda bitta fe'l qatnashadi. Men telefon sotib oldim. Fe'l sotib olmoq. Endi ikki va undan ortiq fe'llarni biz gapga qo'shishimiz mumkin bo'ladi. Telefon sotib olishni xohlayman bo'lib, fe'l sotib olmoq va xohlamoq bo'ladi. Lekin gapda mana grammatika bo'yicha aslida bitta fe'l bo'ladi, ikkinchisi esa fe'lni to'ldiruvchiga otga aylantirilgan holati. Shuni ko'rib chiqarkanmiz. Boshqa tomondan tushuntiradigan bo'lsak, ingliz tilida xullas qilish, qilib, qilish uchun degan ma'nolarni chiqarishni o'rganyapmiz ekan. Mana bu joy bizga juda ham qulay bo'ladi bu mavzuni tushunish uchun. Siz gapni asosiy bo'laklarini bilasiz. Subject, verb, object, ega, fe'l to'ldiruvchi, ya'ni ega, kesim to'ldiruvchi. Gap shunaqa quriladi ingliz tilida, 3 ta bo'lak bo'ladi. Ega, fe'l mavzulari bilan zamonlarda yaxshilab tanishgansiz. Endi biz e'tiborimizni object qismiga qaratamiz. Ega bilan fe'lni yozdingiz gapda. I want dedingiz. Endi to'ldiruvchi sifatida siz nima qo'yishingiz mumkin? Xohlagan narsangizni otlarda ishlatishingiz mumkin. Ya'ni bular biz uchun simple object edi. Mana I read a book, he bought a gift. Read main verb, book simple object. Men kitob o'qiyman, u sovg'a sotib oldi bo'lsa, ega bilan fe'lni qo'ydingiz, to'ldiruvchi sifatida otlarda, narsalarda ishlatyapsiz. Bu biz uchun object edi. Endi shuni simple object deb ataylik. Endi chunki bizda complex object degan narsa bor. Complex object nima ekan? Xuddi oddiy simple objectga o'xshab fe'ldan keyin keladi, faqat u fe'ldan yasalgan, otdan emas. Ya'ni harakat nomi. Ya'ni I want dedim, what main verb, lekin undan keyin to travel ishlatyapman. Travel so'zini object sifatida ishlatyapman. I like reading books desam ham like o'zi fe'l edi. Likedan keyin misol uchun ice cream deyishim mumkin edi, oddiy narsa. Lekin men reading degan fe'ldan yasalgan to'ldiruvchini qo'yyapman. Ya'ni complex object nima ekan? Fe'ldan yasalgani uchun uni complex object deb ataymiz. Fe'ldan keyin yana fe'lni to'ldiruvchi sifatida ishlatish. I want to travel, I like reading books deb aytyapmiz. Demak, bu joyda xulosamiz to'ldiruvchining ikkita turi bor. Simple va complex object bo'ladi. Men maktabga bordim degi obyektlar, maktab, ruchka, mashinalar oddiy objekt. Endi shu obyektlarni ot so'z turkumidan bas fe'ldan yasab oladigan bo'lsak, complex object bo'ladi. Borish, gapirish, sotib olish. Asosiy xulosa shu yerda hosil bo'ladi. Endi biz tushunishimiz kerak bo'lgan eng muhim jihat, complex obyektni fe'ldan yasalanishini bildik. Fe'ldan keyin yana bitta fe'l qo'ymoqchiman. Qanaqa qilib qo'yishim kerak desa, mana bu joy. 3 xil ko'rinishda qo'yasiz fe'llarni. To verb, verb ing yoki fe'l birinchi shaklda o'zi. Ya'ni to infinitive deymiz, to verb holatda. Fe'lni birinchi shakli to bilan ishlatilsa, verb ing holatda gerund deymiz. Fe'lni birinchi shakli ishlatilgan holatda bare infinitive deb ataymiz. Hech narsasi yo'q, infinitive. Ya'ni siz fe'ldan keyin yana bitta fe'lni, ya'ni qo'yayotganingizda, gapda ikkinchi fe'l ishlatayotganingizda, complex object ishlatayotganingizda, o'sha fe'lni siz yoki to verb ko'rinishda, yoki verb ing ko'rinishda, yoki verb ko'rinishda ishlatasiz.
Endi qachon qaysi birini ishlatish kerak? Shu uchalasini ishlatilish holatlari mavjud. Shu holatlarda alohida o'rganib chiqishingiz kerak. Qayerga qaraymiz desa, misol uchun mana bu misolda ko'raylik. I want to travel dedim. Shu yerda travel fe'lini wantdan keyin qo'yyapman. Xo'p, to travel deyapman ekan. Shunda I want traveling demaymanmi yoki I want travel demaymanmi? Nimaga bu yerda to travel ishlatyapman, bu yerda reading deyapman, to read demayapman. Mana shuni sababi nimaga bog'liq desa, biz fe'lga bog'liq deb ataymiz. Gapdagi asosiy fe'lga. Fe'llar aytadi sizga. Mana gapdagi fe'l mandan keyin to va bir qo'yasan yoki verb ing qo'yasan deb sizga talab qo'yadi. Ya'ni siz fe'llarni tanib chiqishingiz kerak. Qaysi fe'llardan keyin to infinitive ishlatamiz, qaysi fe'llardan keyin gerund ishlatamiz, qaysi fe'llardan keyin bare infinitive ishlatamiz. Mana shuni siz ko'rib chiqishingiz kerak. Buni albatta o'tirib olib bitta-bittadan yodlash shart emas. Eng mashhur holatdagilarni ko'rib, gaplar tuzib, amaliyot orqali o'rganib borishingiz foydali bo'ladi va osonroq bo'ladi. Ya'ni fe'lga qaraymiz. Misol uchun wantdan keyin doim to infinitive ishlatiladigan fe'l. Want bu to infinitive bilan ishlatish kerak. Doim I want to travel, I want to read, I want to play deysiz. Like bo'ladigan bo'lsa, verb ing kelishiga misol. Like dan keyin biz odatda gerund ishlatamiz. I like reading, I like playing deymiz. I like to play emas. Mana shuni tushunib olishimiz kerak bo'ladi. Endi faqat fe'llarga qaramas ekanmizda, ma'lum bir holatlar bor. Uchalasini alohida ravishda ko'rib chiqish kerak. Hozir kirish qismi bo'lgani uchun faqat bittasini to infinitiveda qisqacha ko'rib chiqamiz. Tushunishga harakat qiling. Ya'ni biz bitta jadval bilan ifodalab qo'yishga harakat qilganmiz. To infinitive qachon kompleks obyektda to va bir ko'rinishni ishlatish kerak? Javob asosan 3 ta holatda. Biz fe'llarni asosan to'ldiruvchi sifatida ikkinchi fe'l qilib ishlatmoqchi bo'lsak, to va bir qilamiz. Diqqat bilan ko'rib chiqishingiz kerak. Ya'ni gapda qachon to infinitive ishlatasiz? Birinchi holat. Alohida jadvallar bilan ifodalaganmiz. Bor yo'g'i 3 ta holat bor. Eng tartibli qilib tartiblangan holati. Ko'rib chiqing. Ba'zi fe'llardan keyin, ya'ni siz ba'zi fe'llardan keyin to infinitive ishlatasiz. Qoida shunaqa. Quyidagi jadvalda ko'rayotgan fe'llaringizdan keyin doim to bilan ishlatasiz. Fe'l qo'ymoqchi bo'lsangiz, I want to, I need to, I offer to, to'g'rimi? I choose to, shunga o'xshagan holat. To'g'rimi? Misol uchun he promised to give my money. U pulimni berishga va'da berdi to bilan. Yoki would like bilan. I would like to go to travel ga o'xshagan. Yoki hozirgi misollarimizda I want to travel ga o'xshagan. Mana shularni ko'rib chiqish kerak. Mana misollar ham berilgan pastda. I want to learn English better. Men ingliz tilini o'rganishni xohlayman, yaxshiroq o'rganishni xohlayman. He decided to change his job. U kasbini o'zgartirishga qaror qildi. Decided oddiy fe'l asosiy, to change bu bizning to infinitive complex objektimiz bo'ladi. Nimaga buni to change qilib ishlatdim? Changing bas, change emas. Nimaga to bilan desa, decide shuni talab qiladi. Decide to infinitive bilan ishlatiladigan fe'l hisoblanadi. Shu fe'llarga qaraymiz birinchi o'rinda. Yana qolgan misollarni ko'rishingiz bo'ladi. She chose to stay at home. U uyda qolishni tanladi. Ikkinchi holat, biz yana qachon to infinitive ishlatamiz desa, maqsadni ifodalash uchun. Clause of purpose deymiz. Endi bunda fe'lga qaramaymiz desa, yo fe'lga qarab o'tirmaysiz. Gapingizda qaysi fe'l ishlatgan bo'lsangiz ham, shunchaki maqsadingizni bildirayotganingizda maqsadni ifodalovchi qism bo'lsa, to infinitive bilan ishlatasiz fe'lni. Misol uchun, I'm learning English to study abroad. Men chet elda o'qish uchun ingliz tilini o'rganyapman. Bu yerda learn fe'liga qarab turib to study tanlamadim. Nimaga to study qildim? Studying bas desa, bu to study abroad maqsadni bildiryapti ma'nosiga ko'ra. Chet elda o'qish uchun, ya'ni qilish uchun deb tarjima qilmoqchiman. Bitta ishni qilish uchun. Bunda doim to infinitive ishlatamiz. I went to the shop to buy bread. Men non sotib olish uchun bordim magazinga. She studies hard to pass the exam. U qattiq o'qidi imtihondan o'tish uchun. To pass. Nimaga passing bas yoki boshqa bas? Studyga qarayapmizmi? Yo'q, batta studyga qarab o'tirmaymiz tepadagiga o'xshab. Batta shunchaki maqsadni bildirayotgani uchun to bilan ketaveramiz. Yoki mana he saved money to buy a new phone. U pulini tejadi, pul to'pladi, yangi telefon sotib olish uchun. To buy a new phone bizda maqsadni bildiruvchi qism. Xo'p. Uchinchi holat, oxirgi holat, barcha sifatlardan keyin. Barcha sifatlardan keyin biz to infinitive ishlatamiz agar fe'l qo'ymoqchi bo'lsak. Qana holatda ishlaydi desa, bu ko'proq mana bu formada ishlaydi. I am glad to see you. Sizni ko'rganimdan xursandman. We are ready to start the lesson. Biz darsni boshlashga tayyormiz. Bu muhim grammatika. Siz biz darsni boshlashga tayyormiz demoqchisiz. We are ready dedingiz.
darsni boshlashga deyishingiz kerak. Darsni boshlashga deb qani aytaman? Start the lesson deymanmi, starting deymanmi, to start deymanmi? Mana shu bu complex objectning muhim grammatikasi. Siz to start ishlatasiz. Qaysi qoidaga ko'ra desa, chunki barcha sifatdan keyin to ishlatish kerak degan qoidaga ko'ra. Tushunarli bo'lyapti? Ya'ni we are ready to start the lesson. Sifat bo'lgani uchun to bilan. Yana nima bor bizda? The room is comfortable to study. Xona o'qish uchun, o'rganish uchun qulay. Shunga o'xshagan juda chiroyli gaplar hosil bo'ladi. Sifatlardan keyin ham ma'no chiqarmoqchi bo'lsangiz to bilan ishlating fe'lni. Lekin istisno bor ekan bizda. Istisno tariqasida faqatgina 2 dona sifatdan keyin to bir ishlata olmaysiz. Verb ing ishlatishingiz kerak. Juda ham oson eslab qolishga 2-3 marta gap tuzib ko'ring, sizda qoladi. Busy bilan was. Busy bilan wasdan keyin lekin to ishlatib qo'ymaysiz. Bundan keyin gerund, ya'ni verb ing holatda ishlatishingiz kerak. Ko'pchilik shunaqa istisnolar berilganda endi bo'ldi, shuni eslamayman deb fikr qilishadi. Yo'q. Nimaga siz buni eslab tushunib qola olmaysiz? Sababi balki wasni o'zbekchasini bilmassiz yoki busy'ni. Birinchi tarjimasini qiling, bilmasangiz, keyin 2-3 ta gap tuzib ko'ring, osongina sizda qoladi, adashmaysiz. Misoli, I am busy doing my homework. Men vazifamni qilish bilan bandman. Men bandman deyapsiz, endi vazifa qilish bilan bandman yoki aytaylik ish qilish bilan bandman, ovqat yeyish bilan bandman, televizor ko'rish bilan bandman desangiz, o'sha televizor ko'rish, ovqat qilish, ish qilish degan so'zni qanday ifodalar berasiz? To do deysizmi yoki do deysizmi, doing deysizmi? Qaysi biri desa, siz ikkilanmasdan doing deb ayta olasiz. Chunki busy dan keyin verb ing. Words nima degani? Arziydigan shu ishni qilishga arziydi. This book is worth reading. Bu kitob o'qishga arziydi. Mana shunaqa holat bor. Shularni o'rganib oladigan bo'lsangiz, kompleks objektda qiynalmaysiz. Va endi agar aytaylik sizda kitobimiz bo'lganda, quyidagi mashqlarni tavsiya qilgan bo'lardim. O'zingizni tekshirish uchun bizda o'zbek tilida mo savollarga javob berib ko'radigan bo'lsangiz, quyidagi tushunganingizni tekshirib olasiz va tayyor mashqlar berilgan bizga gaplarni tarjima qilishingiz uchun. Ham inglizcha juda ham chiroyli va IELTSga, hayotga natural bo'lgan, tabiiy hayotda ishlatadigan gaplar berilgan yoki IELTS imtihonida sizga kerak bo'ladigan fikrga oid g'oya beradigan gaplarga moslashtirilgan bo'ladi bu kitobimiz. Mana bu o'zbekcha gaplar bor, u do'stiga yordam berishga va'da berdi, inglizchaga tuzasiz. Biz dam olish kunlari film ko'rishni rejalashtirdik, inglizchaga o'girasiz, qo'lingiz bilan kitobni o'zida o'rganib, o'ziga yozib ishlaysiz. Juda ham qulay. Va mana bu hozir aytgandek IELTS imtihonlariga tayyorlar. Recycling, writingda yoki readingda g'oya kerak sizga. Mavzuni tushunish uchun yoki insho yozish uchun. Recycling mavzusida juda ham chiroyli fikrlar berilgan, aynan B1 darajada va ichida complex object to infinitivlar juda ham ko'p. Mana shuni ishlasangiz ham mavzuni o'rganasiz, ham g'oya olasiz, ham writing, readinglaringizga ham juda ham foydali bo'ladi. O'ziga mazza qilib tarjima qilsangiz bo'ladi shu kitobda. Va yana mashqlarimiz davom etadi. Bu yerdagi gaplarda maqsad qismlari bilan ifodalashingiz kerak. Misol uchun I went to the shop. Magazinga bordim. Bu yerdan mos keladigan davomini topishingiz kerak. Shu bilan bitta dars yakunlanadi va keyingi qolgan qismlar keladi. Demak, bu bilan nima demoqchiman? Siz agar ingliz tilini grammatik jihatdan ham listening, reading, writinglar bilan, speaking bilan kompleks tarzda eng sodda va tartibli usulda o'rganmoqchi bo'lsangiz, sizga quyidagi shu Level Gate B1 kitobimizni tavsiya qilamiz. Bu shaxsan o'zim tomonimdan yozib chiqilgan mashqlari, grammatikalariga e'tibor beradigan bo'lsangiz, o'zbek tilida sodda qilib xuddi o'quvchilarimizga qanday tushuntirsam, shu usulda yozib chiqqanman. O'zbek tilida o'qib mustaqil ham o'qib o'rgansangiz bo'ladi yoki o'rgangansiz, tushunmagansiz, uni holatda ham juda mos keladi. Kamchiliklaringizni, bo'shliqlaringizni to'ldirib beradi. Aynan sizni bilimlaringizni tartiblab beradi. Mashqlari bilan ishlab boradigan bo'lsangiz, bemalol natija qilsangiz bo'ladi. Aynan shu kitobda ishlagan o'quvchilarimizda, demak, aynan 0 IELTS bilan natijalarimizni ko'rganmiz. Juda ham oson yo'l bilan va tartibli yo'l bilan bog'lanib, kitob sotuvda mavjud. Sotib olishga xohish bo'ladigan bo'lsa, link orqali bizda Telegram orqali murojaat qiladigan bo'lsangiz, xohlagan hududingizga yetkazib beramiz. Kitob sotuvda mavjud. Va darsimizga qaytadigan bo'lsak, keyingi darslarda gerund va bare infinitiv haqida ham tushunchalar beramiz. Obuna bo'lib, kuzatish eslangdan chiqmasin. Ya'ni darslarimiz davom etadi.